Diqqat qiling, aholiga tezkor xabar. O'zgidromet markazi 7-dan 14-iyun kunlariga ob-havo ma'lumotlarini e'lon qildi. Unga ko'ra, Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda Xorazm viloyatida havo o'zgaruvchan bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Faqat 7 va 8-iyunda Qoraqalpog'iston Respublikasining ayrim joylarida qisqa muddatli yomg'ir yog'adi. Momaqaldiroq bo'ladi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. 7, 8 va 10-iyunda 15-20 metr sekund tezlikgacha kuchayadi. Chang to'zonlar bilan kuzatiladi. 7 va 8-iyunda 20-22 metr sekund tezlikgacha kuchayishi mumkin. Harorat kechasi 15-20 daraja iliq, faqat 8 va 11-dan 14-iyungacha 17-22 daraja iliq bo'ladi. Kunduzi 28-33 daraja iliqdan 32-37 daraja iliqqacha o'zgarib turadi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. 7 va 9, 10-iyunda 13-18 metr sekund tezlikgacha kuchayadi. Chang to'zonlar bilan kuzatiladi. Harorat kechasi 18-23 daraja iliq, kunduzi 32-37 daraja iliq. Faqat 9 va 10-iyunda 30-35 daraja iliq bo'ladi. Toshkent, Samarqand, Jizzax va Sirdaryo viloyatlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 18-23 daraja iliq, kunduzi 32-37 daraja iliq. Faqat 9 va 10-iyunda 30-35 daraja iliq bo'ladi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. 9 va 10-iyunda 13-18 metr sekund tezlikgacha kuchayadi. Chang to'zonlar bilan kuzatiladi. Harorat kechasi 18-23 daraja iliq, kunduzi 7-iyunda 33-38 daraja iliq. 8-dan 14-iyungacha 35-40 daraja iliq bo'ladi. Andijon, Namangan hamda Farg'ona viloyatlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 5-10 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 7-iyunda 16-21 daraja iliq, 8-dan 10-iyungacha 18-23 daraja iliq. Kunduzi 32-37 daraja iliq. Faqat 9 va 10-iyunda 30-35 daraja iliq bo'ladi. Respublikamizning tog' oldi va tog'li hududlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi. Ayrim joylarda yomg'ir yog'adi, momaqaldiroq bo'ladi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Momaqaldiroq vaqtida 13-18 metr sekund tezlikgacha kuchayadi. Harorat kechasi 7-iyunda 10-15 daraja iliq, 8-14-iyun kunlari 12-17 daraja iliq bo'ladi. Kunduzi 18-23 daraja iliqdan 23-28 daraja iliqqacha o'zgarib turadi. O'zingizni asrang, xayr, salomat bo'ling.